Manga judayam ko'pchilik ayollar kelishadi. O'zlarini daromad manbalari bor, lekin erlaridan pul olisholmaydi. Hozir ayollar rivojlangan, o'zini ustida ishlashyapti. Qanaqa qilib ham turmush o'rtoqlaridan pul olish mumkin? Kelinglar, bugun mana shu haqida gaplashamiz. Kelinglar bo'lmadi lekin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Birinchisi o'zi sabab ayol kishi o'zi topishga kirishib ketgani sababi ko'pincha ko'pchilik ayollar og'riqdan kirib ketadi. Misol uchun, uyda yetishmovchilik bo'lganda man endi qo'shtirnoq ichida erimga yordam beraman deyishi mumkin yoki o'zim topib ko'rsatib qo'yaman deyishi mumkin. Har xilda motivlar. O'sha negizi o'zi o'sha yerda turibdida, ya'ni ko'rsatib qo'yish yoki negiz sababi ayollar pul olishdan maqsad, eridan pul ololmasligini maqsad nimasi, muammosi o'zi pul topishga kirib kelayotgandagi niyati. Pul topishga kirib kelayotganda ayol kishi og'riqdan kirib keladi, yetishmovchilikdan kirib keladi va harakatni erkakchasiga boshlaydi. Endi harakat erkakchasiga bo'lganda, erkak erkakni ko'rganda qanaqa qilib unga pul yordam beradi? To'g'ri, erkak erkakka pul bermaydi. Shunaqa. U 100% pul bermaydida. U erkak, ha, erkakni energiyasidan pulni ikki xil yo'l bilan topiladida. Ayollar yo erkak energiyasidan topadi, yo o'zini ayollik energiyasidan, ya'ni mazasidan da, anaqa творчество si, nima deydi uni, творчество ni, qiziqishlari orqalida. U ish deb topmaydi, pul uchun topmaydi, ya'ni qiziqishini rivojlantirib, o'sha orqali kelgan pulga rozi bo'lib beradi, yetmaganini turmush o'rtog'i beradi. Demak, ayol kishini pul ololmasligini ham foydasi bor ekanda. Shu orqali rivojlanyapti-da. Shu orqali rivojlanish bo'lyapti, shu orqali o'zini kasbini topyapti, lekin baribir turmush o'rtog'idan pul ololmayapti. Endi bu og'riqdan rivojlanish bo'lyaptida. Og'riqdan rivojlanish bo'lganda har doim baribir oxiri ayol kishi nega unaqa degan savol bo'lib qoladida. Pulni million topadida, milliard topar pulni, keyin baribir o'sha joyga keladi, o'zini ayolligiga qaytish kerak bo'lib qoladi. Bo'lib qoladi. 100% bo'ladi. Ayollik fitratini Alloh taolo hammaga bekorga ayol qilib yaratmagan. Ayollik har doim xotirjamlik va nafosat orqali rivojlanadida. Harakat va pul topib доказать qilib qo'yaman degan yo'lda rivojlanmaydi. Va nima deb o'ylaysiz? Ayol kishi qanaqa qilib keyin turmush o'rtog'idan pul olsa bo'ladi? Qanaqa qilib so'rash kerak? Bu savolni eshitganimda o'zimni mijozlar bilan shu vaziyat bo'yicha ishlaganim hozir esimga tushib ketdida, shuni misol keltirib aytib beraman. Turmush o'rtog'i bilan pul ololmasligi, lekin turmush o'rtog'i oilaviy hamma xarajatlarni qoplashi, erkak ayol sifatida munosabatlarida esa o'zini shaxsiy xarajatlariga ko'pincha pul ololmasligi haqida murojaat qilib kelgan. Shu bo'yicha ishlaganimizda shunaqa vaziyat kelganki, u ayolda raqib ongi ko'proq rivojlangani, turmush o'rtog'idan xuddiki pul so'rab, eriga gapirish u uchun yalinishdek. Ildiziga tushganimizda ota ona munosabatidan o'sha bola ongida chiqargan xulosalari ham sabab bo'lganini ko'rib chiqqanmiz. Turmush o'rtog'ini ba'zi bir vaziyatlarda qolib ketgan ichidagi xafaliklari hal qilinmagan vaziyatlar tufayli bora bora raqib ongidagi hayot tarzida yashash darajasida eriga isbotlab qo'yish, o'zini ham pul topa olishi, usiz ham yashay olishi, doim ular nima rejalaringiz bor deb so'raganimda, yangi hovlimizga parda ilishim kerak, u qilishim kerak da, gaplariga ham e'tibor bersak, qilishim kerakda. Borlig'ida faqat ha degan javob borku. Shunda savol berdim: a siz qilishim kerak, bo'lishi kerak deyapsiz, turmush o'rtog'ingizni hisobga olmayapsiz. Keling, yaxshisi turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz bo'yicha ishlaymiz deb ildiziga tushganimizda shunaqa qiziq vaziyat chiqdi. Hattoki turmush o'rtog'ini familiyalariga o'tmagan ekan. 15 yillik turmush, lekin familiyalariga o'tmagan ekan. Keyingi natijalari shunaqa bo'ldiki, menga rasmlarini tashlab, tilla taqinchoqlar olib bergani, ZAGSdagi hattoki familiyalariga o'tgan dokumentlarigacha o'zgartirganlari haqida, ular nima qilishdi, menga tashlab berishdi, ma'lumot jo'natishdi. Ishlangandan keyin, ishlangandan vaziyat keyin ishlab, olgan topilgan. natijasi. Kuchdan. Jo'natishdi. Lekin ular hech qachon o'ylab ko'rmagan, turmush o'rtog'ini pul bermasligiga sabab aslida o'zida, o'zini bolalikda shakllangan ong ostidagi programmalardan kelib chiqqan xulosalaridan olgan natijalarini hayotiga ko'chirib olgani, ota onasini bir biriga munosabati, o'zini o'sha paytdagi bola ongida chiqargan xulosalaridan olgan modellari asosida yashayotganini xayoliga ham keltirmaganda. Buni ishlab chiqqanimizdan keyin natijalari juda Yaxshi zo'r bo'ldi, o'zi ham hayratda bo'ldi. Man o'ylamagandim, bu vaziyatda man doim erimdan xafa bo'lardim. Oilasidagi tarbiya muhitdan kelib chiqib, shunaqa xuddi hushiyada ko'rganini qiladigandek, mani ham hayotimda shu holat takrorlanyapti deb man ko'proq ulardan axtargandim. Ayb. Aybni ulardan. Oqibatida O'zlari. ishlaganimizda o'zlaridan kelib chiqdi va osonroq natijaga erishishdi. Да, demak, Qo'shimcha Shahnoza opa, Mashhur qilib, opa. gaplarim Shu yerda bitta joyini aytib ketmoqchiman. Man birinchi negizi aytganim, ya'ni sabab, nima sababdan ko'ryapsiz, bularni praktikalarida ong ostidagi nazar, ya'ni bitta neyronni o'zgarishi, har bitta neyronni o'zgartirib chiqishgani ularni hayotlarida ajrim yoki puldan muammo yoki er xotin munosabati, hammasi yaxshi tarafga o'zgarib ketgan. Lekin bizada, bilmadim endi, tosh otishadimi hozir, bilmadimu, lekin o'zbek ayollari rosa o'zi uchun erinchoq, o'sha oddiy fikrni o'zgartirishga ham vaqt ajratgiligi kelmaydi. Hamma uchun qilinadi, lekin o'zi uchun qilinmaydi. O'zi uchun Bu qilinmaydi, bolalikdan ayol. aslida singdirilgan bu ham. Demak, Shahnoza opa, Mashhur opa, demak, ikkita sabab bo'ladi. Birinchisi, bu ayol kishi kimgadir achinadi, faqat boshqalarni o'ylaydi, shuni orqasidan pul kelmaydi. Ikkinchi tomondan o'zini o'zi isbotlaydi. Eriga, atrofdagilarga isbotlab ko'rsatib qo'yish. Ko'rsatib qo'yish, o'sha sababdan u hech kimdan yordam ololmaydi, pul ololmaydi. Endi uchinchi bir tomoni bor, ya'ni ayol kishini o'zida hech qanaqa bir aslida maqsad bo'lmaydi, xohish bo'lmaydi, lekin o'zi ichida o'ylayveradi. Manga erim pul bermaydi, mani erim yaxshi ko'rmaydi deb o'ylayveradi. Bu mani shaxsiy o'zimni hayotimda ham bo'lgan. Man shu gapni ko'p aytganimdan manga turmush o'rtog'im man sanga deb shundoq oldimga 10 million so'm qo'yganlardi, manga pullar kerak emas endi deb qaytarib berganman. Xuddi shunaqa. Mana shu hozir buni juda ham yaxshi tushunamanki, aslida manga erim pul bermayapti degan ayollarda aslida u kelayotgan puliga xohishi yo'q aslida. O'zi nimaga, qayerga ketayotganini bilmaydi. Mana shunaqa juda ko'plab ayollar bilan ishlash jarayonida ham isbotlab berish, pul ololmayapman deyotganlar aslida rejasi yo'q, plani yo'q, o'ziga mana aytyaptilar Shahnoza, ajratayotgan vaqti yo'q. Mana shu sababdan faqatgina o'sha muammoni o'ylab, faqat vaqtni o'tkazish bo'lib qoladi. Hal qilish qanday bo'ladi? Hozir siz aytyapsiz, xohishi yo'q deb. O'zi xohishi bor, просто xohishi ego yopib yuborgan bo'ladi, обида lar. Ego nima bu? Обида ni boshqacha ko'rinishi. Ya'ni shunaqangi Xafagarchilik. xafagarchiligi bolaligidan ko'payib ketgan erkaklar tarafiga, turmush o'rtog'iga, yana kimlargadir va fikr miyasida, o'sha ong ostida, ongida shunaqangi fikrlar, o'sha negativ fikrlar ko'pki, uni endi o'zbekchada Beradigan past bo'lsa ham ketmasligimi, arzitolmaydi. nima, ha, o'zini arzitolmaydi. Shu Beradigan darajada bo'lsa ham ego o'sib arzitolmaydi. ketganki, ego o'sib ketganki, ну, nima deydi, o'sha haligi aytgan 10 millionni ham olsangiz, o'zingizni past ko'rasizda, типа past ketasizda. Shu Tushunarli. erkakni oldida haligi aytdimku, pul topmoqchi bo'lganda ko'rsatib qo'yish ongi, ya'ni bular aytganlaridagi raqib ongi. Ha, ko'p ayollarda bu narsa raqib ongi, хотя umuman raqiblashadigan joyingiz yo'q erkak bilan. Aslida er bilan xotin bir biriga raqib emas, bir biriga do'st bo'lishi kerak. Aslida Kerak oilalardagi degan narsa katta yo'q, muammo ham mana shu bo'lib qolyapti Yana hozir. bitta shu tomoni bor. Bu xulosaga kelib, hayotida bu vaziyatni tortib olish uchun hayotiy tajribalardan tashqari bizga singdirilgan so'zlar bor, maqollar bor. Erni nonini yeyish uchun temirdan tish kerak, erkak kishi do'st Shunaqa maqol bo'lmaydi. bormi? Да, erkak kishi do'st bo'lmaydi. Bormi shunaqa? Va shunga yaqin bizda eskidan ong ostiga kirib kelingan iboralar bor. Mana shunga ongli ongsiz tarzdagi ishonch ham hayotimizga shu vaziyatlarni yaratib beradi. Qoyilmi, bunaqa maqol birinchi marta eshitishim. Bor, juda ko'pchilik biladi bu maqolni. Farg'onada ekan bo'lmasa. O'chirib tashlaysiz joyi. Hozir judayam katta mavzular haqida gaplashdik va bilasizmi, hayotimdagi mana shu aytilayotgan muammolarni hammasi bo'lgan: pulsizlik, qadrsizlik, sevgisizlik, baxtsizlik, hammasi bo'lgan. Lekin hammasini shaxsan o'zim bilim, tajriba orqali hal qila oldim. Pulsizlikdan cheksiz pullar hayotiga, oilaviy ajrimdan baxtgacha kela oldim va bu yo'lda manga ustozlarim bilimlarini, o'rganganlarim, tajribalarimni 7 yildan beri ayollarga o'rgatib kelyapman. Va agar sizda ham shunaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, man sizga yordam berishga tayyorman. Shaxsiy tajribamdan, 7 yillik 10 000dan ortiq ayollarga ishlash yo'li natijalaridan sizga o'sha bilimlarni berib, hayotingizni natijaga olib chiqishga tayyorman. Agar bunga tayyor bo'lsangiz, man Baxt Muborak siz bilan birgaman. YouTube kanalimga, Telegram, Instagram kanalimga obuna bo'lsangiz bo'ladi. Murojaat uchun konsultatsiyaga nomerlarimni yozib qoldiraman. Shahnoza opa, Mashhur opa ekspertlarimiz yordam berishga tayyor. O'zlaringiz haqingizda aytsangizlar bo'ladi. Man hozir yaqinda ayollik fitrati kursimizni boshlaymiz. O'sha ayollik fitrati kursimizga hammanglarni taklif qilib qolaman. Sababi u yerda siz bilgan va bilmagan, eshitgan va eshitmagan ilmlar bor. U ilmlar bilan sizlar bilan maza qilib bo'lishaman va natijalaringlar kuttirmaydi, qizlar. Narxi atigi 139 000 so'm. O'shaning uchun bugun erta shunaqa bemalol foydalanib olsanglar bo'ladi. Pastda Telegram kanalimizni qoldiramiz, ulanib olinglar va yopiq kanalimizga qo'shilib olasizlar. Turmush o'rtog'idan pul ololmaslik vaziyati qarshisida tushkunlikda qolgan ayollarimizga shuni maslahat berardimki, bu vaziyatingiz global muammo emas, bunga yechim bor. Bitta konsultatsiya orqali vaziyatni anglab, ildiziga tushib, hayotingizni sevgiga, o'zingiz xohlagan natijalarga olib kelishingiz mumkin va bu uchun sizga yordam berishga tayyormiz. Rahmat.